Assalomu alaykum, sizlar bilan Mr. Bayonov va bugun biz sizlar bilan IELTS ning Writing Task 2 dagi Discussion plus Opinion essay turining Discuss both views and give your opinion question type'da, ya'ni savol turida, savol turini qanaqa qilib strukturalashtirish to'g'risida gaplashamiz. Buning uchun bizga topik va savol kerak bo'ladi. Xo'p, bizning topikimiz bor. Ya'ni discipline is an ever increasing problem in modern schools. Some people think that discipline should be the responsibility of teachers, while others think that this is the role of parents. Xo'p, bu bizga berilgan topik, ya'ni biz cover qilishimiz kerak bo'lgan berilgan masala, ya'ni argument hisoblanadi. Xo'p, savolga qaraydigan bo'lsak, discuss both views and give your opinion. E'tibor qilgan bo'lsangiz, 2-da 1, 2 deb yozganman va bu qismiga ham e'tibor beringlar. Discuss both views deyilgan savolda, ya'ni bizda 2-da view berilgan. Birinchi view, demak, some people think that discipline should be the responsibility of teachers, ya'ni bizning asosiy ko'tarilish kerak bo'lgan argumentimiz discipline is a responsibility of teachers, o'qituvchilarning tarbiya, o'qituvchilarning javobgarligi, o'qituvchilarning javobgarligida, bo'ynida. Yoki ikkinchi viewga qaraydigan bo'lsak, this is the role of parents, ya'ni this deb yana bizaga disciplineni, discipline'ga referencing berilyapti. Ya'ni o'sha tarbiya ota-onaning roli, ya'ni ota-onaning bo'ynida. Demak, bizda ko'rishimiz mumkin, ikkita viewimiz bor. Biz ushbu essayda cover qilishimiz, ya'ni ochib berishimiz kerak bo'lgan narsa ikkita viewni ham ochib berib va give your opinion savolga e'tibor beringlar. Give your opinion o'zimizda savolga va o'zimizda pozitsiyamizni clear, aniq ochib berishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni yo birinchi viewga qo'shilamizmi yoki ikkinchi viewga qo'shilamizmi? Ushbu narsani essayimizda kiritib o'tishimiz kerak. Xo'p, strukturamizga qaraydigan bo'lsak, birinchi yorishimiz, birinchi qilishimiz kerak bo'lgan narsa bu introduction. Ya'ni introductionda yaxshi introduction bo'lishi uchun introductionda 3-ta qismdan iborat bo'lishi kerak bo'ladi. Birinchisi prefaced topic, bizga topic berilgan. Demak, discipline bu hozirgi eng o'sha zamonaviy maktabdagi o'sib borayotgan muammolardan bittasi. Demak, o'sha topikni preface qilishimiz kerak. Ikkinchi stepda, ya'ni state both views. Biz birinchi discuss qilganimizdek, muhokama qilganimizdek, bizda 2-ta view berilgandi. O'sha 2-ta viewni ham ochib berishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun biz oddiygina bir juda ham common bitta sizlarga tushunarli bo'lishi uchun yo'lni tanladik. Ya'ni while some people believe view 1, ya'ni bir tomondan o'sha ba'zi odamlar ishonadiki, o'sha view 1 ni deb, ya'ni birinchi view ni eslatamiz va others believe that or agree with view 2, ya'ni boshqa odamlar esa o'sha ikkinchi viewga ma'qullashadi, ikkinchi view ma'qullashadi, ikkinchi viewga ishonishadiki deb ikkinchi viewni ya'ni ko'rsatib berishimiz kerak bo'ladi. Va uchinchi yozadigan gapimiz thesis statementimiz bo'ladi va ushbu thesis statementda biz pozitsiyamizni o'sha aniq ochib berishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni biz bergan view 1 ga qo'shilamizmi yoki view 2 ga qo'shilamizmi? Xo'p, buni ham o'zimizni personal o'sha statementimizni, personal pozitsiyamizni ko'rsatish uchun har xil frazalarimiz, har xil statementlarimiz bor, o'shalardan foydalansak bo'ladi. Misol tariqasida bir oddiygina variantini yozdik, ya'ni in my personal view. Misol uchun ushbu narsani berib, ya'ni siz ikkinchi viewga qo'shilyapsizmi yoki birinchisigami eslatib o'tishingiz mumkin. O'sha siz qo'shiladigan tomoningizda, ya'ni pozitsiyangizda. Keyingi strukturamizdagi keyingi qismimiz bu body paragraph 1, ya'ni asosiy asosiy paragrafimiz hisoblanadi. Ya'ni ushbu asosiy paragrafda biz birinchi javob berishimiz kerak bo'lgan narsa why people believe view 1, ya'ni biz view 1 haqida gaplashamiz. Bunda bitta yaxshi strukturani, yaxshi texnikani aytaman. Agar siz qaysi fikrga qo'shilsangiz, ya'ni o'sha fikrni siz counter argument sifatida olayotgan bo'lsangiz, ya'ni misol uchun biz ikkinchi fikrga qo'shildik, ya'ni mana pozitsiyam ikkinchi view hisoblanadi va o'sha bermoqchi bo'lgan siz qo'shilgan pozitsiyangiz ikkinchi body paragrafda berganingiz ma'qul bo'ladi. Ya'ni birinchisida view 1 ni biz qo'shilmagan view, biz qo'shilmagan tomonga, saytga
eslatib o'tyapmiz. Idea beramiz va reason beramiz yoki uni explain qilishimiz kerak va o'sha explain in details explain qilayotganimizda o'zimizdan how yoki why degan savollarni so'rashimiz kerak bo'ladi. O'shanda yana ko'proq o'sha bergan reason bo'ladimi, idea ni ochib berishimizga yordam beradi va example to support your view. Demak, example berishimiz kerak bo'ladi, faqat fake example, ya'ni yaratilgan xato, o'zingiz to'qigan example'lardan qochishga harakat qiling. İkinci bari paragrafda boya etganimizdek bizani pozitsiyamiz we to ni olganmiz, bizni pozitsiyamiz sifatida. Va ko'rishimiz mumkin yana o'sha struktura, demak, o'sha pozitsiyamizni bizga ochib berishimiz uchun, demak, sabab beramiz, nima uchun o'sha odamlar we to ga ishonishadi. Tushundingiz? Nima uchun o'sha odamlar, o'sha ikkinchi viewdagi odamlar umuman o'sha pozitsiyaga ishonishadi? Ya'ni bu yerda yana idea yoki reasonimiz bergan bo'lsak, o'sha berilgan idea yoki reasonni yana explain in details. Yana bir xil o'zimizdan how and why deb so'rasak, explain qilishimiz uchun bizda savollar paydo bo'ladi. Ya'ni qo'shimcha. Keyingi stepimiz bu example berishimiz kerak. Ya'ni example to support your view, yana example berishimiz kerak berilgan viewni yana support qilish uchun, ya'ni uni nima desa bo'ladi o'zbekchasida, ma'qullash uchun, ya'ni kuchliroq yoritib berish uchun. Xo'p, ya'ni bu yerda kiritganman, ya'ni I agree with this view. Bu tem ko'rishimiz mumkin, men pozitsiyamni eslatib o'tyapman. Xo'p. Va conclusion oxirgi va conclusion oxirgi nimaga keladigan bo'lsak, xo'p, bu yerda ko'rishimiz mumkin summary of your points. Demak, bizga bergan pointlarni, o'sha bu yoqda bergan pointlarimiz, ya'ni mana bu idea, reason berganmiz, o'sha pointlarni summary'sini, ya'ni umumiy nimasini yozishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, jamlanmasini va pozitsiyamizni yana bu yerda yana bir marta eslatishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni give your opinion, give your position, ya'ni mana pozitsiyam, demak, bu view to'y, to'g'rimi? O'sha narsani yana bir bor eslatishimiz kerak bo'ladi. O'shanda e'tibor berishingiz mumkin. Xo'p. Bu yerda ko'rishimiz mumkin. Kriteriyani, xo'p, task achievement qismida o'sha 7-7 yarimli narsaga qaraydigan bo'lsak, clear position, o'sha essay bo'ylab o'sha aniq pozitsiya berilishi kerak bo'ladi va ko'rishimiz mumkin, bu yerda pozitsiyamizni berganmiz va bu body paragrafda уже boya biz aytilgan qo'shilmagan saytni eslatdik va yana body paragraf 2 da yana biz pozitsiyamizni ko'rishimiz mumkin va conclusion da ham biz o'zimizni pozitsiyamizni ko'rishimiz mumkin. Bundan ko'rishimiz mumkinki, ushbu struktura 7-7.5 va undan yuqori bo'lgan essay turi uchun o'sha ballarni olib berishga yordam beradi bemalol. Chunki o'sha task achievement qismidan chunki boshida ham aytib o'tganimizdek, bizda essayimizni strukturalashtirishimiz bu asosan task achievementda yaxshi taskga javob, o'sha taskga to'liq javob berishimiz uchun bizga yordam beradigan asosiy bitta steplardan biri hisoblanadi. Umid qilamizki, ushbu formatdagi videomiz sizlarga ma'qul keldi va o'z fikrlaringizni izohlarda qoldiring. Keyingi sonimizni kutib qoling va bizni kuzatishda davom eting.